Mercedes-Benz pedalni gonchik moshlamiz. Bugungi video qahramoni Mercedes-Benz emblemasi bilan chiqadigan pedalni gonchik moshlamiz. Litsenziyani chiqqan ushbu moshlamiz oldida Mercedes-Benz emblemalari bor. Diskalari ham aynan Mercedes-Benz ga o'xshatib qilingan. Juda ham chiroyli chiqqan moshlamiz, sifatli 10 yoshgacha mo'ljallangan moshlamiz. Tormoz qismi bu joyda joylashgan. Pedal orqali oldinga orqa yursa bo'ladi. Sidenalari yumshoq eko kojali va 10 yoshgacha bolalar minsa bo'ladi. Moshna juda ham sifatli chiqqan. Oldi tarafdan demak ruli dumaloq shaklda. O'ngga chapga o'zi burib haydab yursa bo'ladi. Temirlari asosiy suyaklari temirdan hisoblanadi. Va undan tashqari signal sistemasi ham bor rulida. MP3-lari ham bor. Bir tarafda joylashgan, ikkinchi tarafda bo'lsa signallari ham bor. Moshna juda ham sifatli chiqqan va undan tashqari moshnamizni balonlari yumshoq rezinovi malon bo'ladi. Bundan boshqa mashinalarimizni ko'rmoqchi bo'lganlar uchun Telegramdagi poisk tugmasini bosib turib, haydovchi bolajon so'zini orasini uzmasdan yozsangiz kanalimiz chiqib keladi. Ushbu kanalimizda 100 dan oshiq har xil turdagi mashinalarni, 1 kishilik, 2 kishilik mashinalarni narxlar bilan yozib qo'yganmiz. O'zingizga ma'qul kelganini videolari bilan to'liq ma'lumotlarni ko'rib tanishib chiqsangiz bo'ladi.